Birinchi o'qigan kitobim qaysiligini eslolmayman. Va kitoblari yozgan mualliflari nomlariga e'tibor qilmasdik bu paytda. Lekin shu men tug'ilib o'sgan shu qishloqda bir kutubxona bor edi. Shu kutubxonaga tez va ko'p borardik. Bir qancha sinfdoshlarim, tengdoshlarim kitobga qiziqardi. Bir-birimizga tavsiya qilardik o'qigan kitoblarimiz agar qiziqarli bo'lsa. Qiziqarli emaslarni aytmas edik. Lekin shu o'rinda aytaylik, men o'zim tug'ilib o'sgan oilada, ziyoli oilada tug'ilganman. Dadam jurnalist bo'lib ishlagan. Shuning uchun bizning uyimizda Sharq yulduzi, Yoshlik, Saodat, Guliston bu nashrlar doimo bo'lardi. Aslida uni ham qo'ying. Masalan, bitta ziyoli oilada endi albatta qandaydir bir jurnal, gazetalar kelib turishi tabiiy holat desangiz. Bizning bir qarindoshimiz bor edi, Hoshim tog'a degan. Hoshim tog'a dalada suvchi edi. Kam gap va fe'li qaysarroq kishi edi. Shu qaysar kishining uyida Sharq yulduzi jurnalini esini tanigandan boshlab to o'sha men bilgan davrgacha qadar hamma sonlari bor edi. Shu odam o'sha qaysar fe'li bilan shu dalada oddiygina bir dehqon bo'lib xizmat qilgani bilan kitob, asar o'qishga juda qiziqqan bir kishi edi. Shu demakki, bir xalqimizda o'zi asarlarga bo'lgan chanqoqlik baribir bor edi. Shu chanqoqlik bizga ham ta'sir qilgan. Yana aytganimdek, boshqa dunyolarga eshik ochardi. Hozir u dunyolar nimaligini xuddi go'yoki anglab yetgandayman. Masalan, Alisher Navoiy bobomiz tilga olgan 18 ming olam deymiz. 18 ming olamlar nimaligidan shu kitoblar aytar ekanda. Aytaylik, Jules Verne degan yozuvchining asarlarini shu taxminan 14-15 yoshlarimizda o'qigan bo'lsak, aytaylik, asarlaridan biri misol keltirsam, Suv ostida 80 ming kilometr. Shu o'rinda mana shu kitobni fransuz adibining shu asarini va boshqa asarlarini ham o'zbek tiliga tarjima qilib va uni nashr qilgan kishilarga, hozir ular endi dunyodan o'tishgan, bugungi kunimizdan turib rahmat aytkim keladi. Shularni shu mehnatlari bo'lmaganda menga o'xshagan, mendan yoshi kattaroq yoki kichikroq bo'lgan qancha bolalar shundan bebahra qolgan bo'larmidi deyman. Endi o'zingiz o'ylab ko'rsangiz, bir o'zbek, oddiy bitta o'zbek bolasi aytaylik Atlantika yoki Tinch okeanida va uni tublarida qanday hayot barq uradi, qanday jonzotlar yashaydi u yerda, suv ostida kemasi qanday tuzilishga ega. Shunaqa bilimlarni hadya qilgan ekan bu kitob. Shundan beri o'sha Jules Verne shu esimda qolgan, yoki Kapitan Grant bolalari degan yana bir asar bor. Bu asarda Avstraliya tabiatini bir geografiya o'qituvchisidan kam tushuntirmaydi. Lekin juda ham qiziqarli kitob edi. Halokatga uchragan kema komandiri Kapitan Grant va shuni izlab yo'lga chiqishgan va farzandlari haqidagi asar. Xazinalar oroli degan bir asar bor. Stevenson degan yozuvchiniki. Bunda o'rta asrlar dengiz qaroqchilari haqidagi juda ham qiziqarli, mana bugungi kunimiz nomi bilan aytsak, bunda detektiv deymiz. Va uni ham bosh ko'tarmasdan o'qiganmiz. O'zimiz adabiyotimiz, masalan, ertaklarimizni olaylik. O'zbek xalq ertaklari degan bir qancha jildli asarlar bo'lardi. Va o'shalarni o'qiganimizda haligacha shu toshga o'yilganda esda qolib ketgan bu asarlar. Va qolaversa, hammamiz yaxshi biladigan, yaxshi ko'radigan G'afur G'ulom asarlari, Abdulla Qahhor, Oybek asarlari va undan keyingi davrda masalan o'zbek adabiyotini ko'zga ko'ringan barcha adiblarning asarlari. Bular muhtasham bir o'zbek madaniyatini ongimizga quygan kishilar hisoblanadi. O'shaning uchun ularning ham xizmatlari juda katta deb o'ylayman. Endi kitob o'qish tartibiga keladigan bo'lsak, mutlaqo tartib yo'q edi. Shu bittagina mezon bor edi, qiziq bo'lsin. Qiziq bo'lsinki, ba'zan shunday qiziqarli kitoblar duch kelardiki, koyish eshitib qolardik. Bizga aytilgan, ota-onamiz aytgan ishlar bajarilmay qolib ketardi. Hamma bolalar singari mana shunday koyishlar va bir tomonda kitobga oshnolik, shular bilan katta bo'lganmiz.